Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingizni bir tanishtirib o'tsangiz. Men bo'lsam Atish Aqto'naya, Jamal Tarakiza, 3-kenet 1-mahaldan bo'lma. Ismim Yasinjon. Men shu oilam to'g'riliq guvohlik bergan chiqdim. Chet elga nima sababdan chiqib qoldingiz? Sayohatga chiqqan, Xitoy kafirligiga, vaziyatningiga chiqib ketganligini bilib, mishada turib qoldim. Bu tuqqanlaringiz bilan ko'rishganmigina qanchalik bo'ldi? 2 yil bo'ldi. Ota-onam bilan, urug' tuqqanlar bilan ko'rishamigina. Hech bir aloqa qilmadingiz ularga? Yo'q, aloqalanmay qolib qoldim. Ularning hayotlari ya nada ekanligini bir oxir xabar topamadingizmi? Yo'q, meniki urug' tuqqanlarimniki hozir shu anda turmada ya o'lganligini ya teshiriqini hech bir aloqam yo'q urug' tuqqanlarim bilan. Meniki 7 urug' tuqqan. Cho'nga İman qiz Yaqub. Uninki 4 bolasi var. 4 bolasi Noqiz Qodir, İman Abdurahmon Qodir, Abdullah Qodir, Gulqiz Qodir. Noqiz Qodirninki yo'ldishi Muhammad Qari. Uninki saqmo ya hayotligini bilmayman. Hamda İman qiz Yaqubninki saqmo hayotligini bilmayman. Ammo Abdurahmon Qodirningmi ya saqmo ya hayotmi uni bilmayman. Manga turmada deb xabar keldi. Menga sen mujna bir pul tegish degan sababdan menda turmaga etchidi deb xabar yetkizdi. Ondan Hamra qiz Yaqub uninki saqmo ya hayotligini bilmayman. Ondan Tudgul Yaqub uninki saqmo hayotligini bilmayman. Ondan Aygul Yaqub uninki xabarini bilmayman, saqmo hayotligini. Ondan Nurgul Yaqub uninki saqmo hayotligini bilmayman. Ondan Xudavad Yaqub uninki saqmo hayotligini taq bilmayman. 2 yil oldi meniki aloqam yo'q. Endi bu qiyrdoshlaringiz bilan 2 yil aloqalashamiz. Buning bu yoqqa nima ish qilmoqchi, qanday usulda bir ish qilishni o'ylashyapsiz? Şu anda men shu Uyg'ur tashkiloti bilan Sharq Turkiston ozod o'g'icha Moshaki kampini taqqichi arliqda tang barobar jang qilib, shu urug' tuqqanlarimni, vataniga butun urug' tuqqanlarni qutqizishni tirishma. Shuni jakalayman Tayyip Erdo'g'andan bizlarga bir sahib chiqishni o'tinma.